Assalamu alaykum, Kur'an aziz talebeler. Yusuf Rasulcan Malikiz, Alkıcan Kuşlak Hocalığı ve Ayrı Teknologiler İnstitü, Güvenlik Tarifalları Kafedrası Dersi'nin tarif halleri namına. Muhterem talebeler, sizlerimiz Özbekistan'ın en yengi tarif halini uygulayan kirli noktamız. Bugünkü nöbette götürecek olan mağazımız, Özbekistan Respublikası'nın halkara reytingi ve indekslerdeki oranı ve nüfuzunu artıp barışırıp namlanalım. Şu mağazamız iki de rejanın öz içi kamera var ya. Birinci, Özbekistan Respublikası'nın halkara reytingi ve indekslerdeki oranı yakışılaş hem de devlet organlar ve teşkilatlarında ular bilan çizimli işleşinin yangi mekanizmini cari etiş varasıdaki devlet siyasat, hukuki, normatif hücretlerin kabul kılınış. İkinci, Özbekistan Respublikası için üstüvar bo'lgan xalqaro reyting ve indekslar bo'yicha samaradorlikni eng muhim ko'rsatkichlarini oshirish borasida olib borilayotgan chora-tadbirlar deb nomlanadi. Muhtaram talabalar, bugungi kunda ko'ryapsizki, dunyoda shiddat bilan o'zgarishlar barcha tarmoqlarni olib boradigan bo'lsak, yuksalishlar o'zining natijasini ko'rsatmoqda. Albatta, bu yuksalishlar, rivojlanishlar jarayonida O'zbekiston davlati ham bizim münasip hissalarını koşken halatlarda dünya halkara mükayasıdaki oranını anaşı reyting indeksler katarı da derece adlarını bilgileşke hareket kılıp gelmem. Bana birinci meselemizde atifet yapıyoruz ki Özbekistan Respublikası'nın halkara reyting ve indekslerdeki oranını yakışılır. Hem de devlet organları ve teşkilatlarda bunlar bilen tizimli işlerinin yangi mekanizmini cari geçiş varasıdaki devlet siyasatı, hukuki normatif hujjatlarni qabul qilinishi deb aytilyapti. Qarang, har qanday davlat ijtimoiy iqtisodiy islohotlarni o'tkazar ekan, birinchi o'rinda aholi turmushi, farovonligini oshirish, huquq va manfaatlarini ta'minlash, mamlakatning xalqaro miqyosdagi nufuzini mustahkamlash asosiy maqsad qilib belgilab oladi. Mamlakatlarning ana shunday iqtisodiy ijtimoiy ko'rsatkichlarini turli reyting agentliklari baholab turadi. Ular ijobiy yoki salbiy o'zgarishlarni aslo e'tiborsiz qoldirmaydi. Xalqaro hamjamiyatning e'tiborini xorijiy investorlarning qiziqishini qozonish, ko'p hollarda nufuzli xalqaro reyting antiklarining baholariga bog'liq bo'ladi. Mana prezidentimiz aytayaptiki, 2019 yil 25 fevralda O'zbekiston Respublikasining xalqaro reytingi va indekslardagi o'rnini yaxshilash chora-tadbirlari to'g'risidagi 42-10 sonlik qarori hamda 2020 yil 2 iyundagi O'zbekiston Respublikasining xalqaro reyting va indekslardagi o'rnini yaxshilash hamda davlat organlari va tashkilotlarda ular bilan tizimli ishlashning yangi mexanizmini joriy qilish to'g'risidagi PF 603 sonli farmoni ayni muddao bo'lgan. Hakikaten hem alıp arayla kalmasın ki aziz talebeler, yani harcı memleketlerde bizim yurtumuzda kızık işleri çüde kettir. Ahalının turmuş derecesi, bundan taşkar ahalının iş bilen bentliği, bundan taşkar ahalının intelektual salahiyatı, memleketin rojlanıştaki işler çıkarış tarmaklarının kendi yönelişleri asasında alıp arayla kalmasın. Şu bilen bu kadar da kışlak hocalığı sahası da hem yutuklar kendi rojlanış var mı yok mu diye meselelerde mana shu xalqaro reytingni aniqlashda ekspertlarning xulosalari juda katta rol o'ynaydi. Ko'ryapsizki, demak, bu yerda prezidentimiz ushbu qarorida mana shu aytilgan hamma ishlab chiqarishmi, ta'lim tizimimi, boshqa sohalar bo'ladimiki, hamma shu mana shu reyting masalasiga katta e'tibor berishi, mana shu indekslardagi reytingning o'rnini yaxshilash masalasiga katta e'tibor qaratib kelinmoqda. Albatta, shunga qarab turib, bizga dunyo xalqlari baho berib boradi. Mana Oliy Majlis Qonunchilik palatasida 4-iyun kuni O'zbekiston Respublikasining xalqaro reyting va indekslardagi o'rnini yaxshilash borasida parlamentni, xususan qonunchilik parlamentini roli mavzusidagi seminar bo'ldi. Ko'ryapsizmi? Demak, bu yerda ham mana shu har bir mamlakatning o'zini qonun chiqaruvchi, ijro etuvchi, sud organlari va boshqa boshqaruv tizimlari bor ularda.
Mana shu joylarda mana shu o'zlarining tizimli asosida mana shu reytinglarni belgilashdagi faoliyatlarini tashkillashtirib boradi. Albatta bu borada O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasida ham mana shunday masalalar ko'rib chiqilgan. Mana ustuvor reyting va indekslardagi o'zaro bog'liqlik masalasiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, mana bu chizmalarda biz berib o'tyapmiz. Bundan tashqari xalqaro reyting indekslarini yurituvchi xalqaro va xorijiy tashkilotlarning aksariyati bilan hamkorlik aloqalari o'rnatildi. Jumladan, Jahon banki, Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Birlashgan Millatlar Tashkilotining taraqqiyot dasturi, iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkiloti, Jahon iqtisodiy forum, xalqaro budjet hamkorligi, INSEAD xalqaro biznes maktabi va Economist intellektual unitar kabi xalqaro reyting agentliklari va tashkilotlari bilan rasmiy aloqalar yo'lga qo'yildi. Mana bu tashkilotlarning o'rni roliga katta e'tibor beradigan bo'lsak, haqiqatan ham ijtimoiy iqtisodiy sohalarda ularning faoliyatlari juda kuchli bo'lib hisoblanadi. Endi aziz talabalar, ikkinchi masalamizga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bildiryapsizki, O'zbekiston Respublikasi uchun ustuvor bo'lgan xalqaro reyting va indekslar bo'yicha samaradorlikning eng muhim ko'rsatkichlarini oshirish borasida olib borilayotgan chora-tadbirlar deb belgilanyapti. Mana 2019-yilning sentabr oyida Jahon bankining boshqaruv sifati indikatorlarining 2018-yil uchun e'lon qilingan hisobotida O'zbekiston Respublikasi bir qator indikatorlardan yaxshilanganligini ma'lum bo'ldi. Xususan, korrupsiyaning nazorat qilish indeksida birinchi pog'ona, bir pog'onaga, hukumat samaradorligini indeksida 3 pog'onaga, normativ sifat indeksida 7 pog'onaga, qonun ustuvorligi indeksida 4 pog'onaga, sud erkinligi va hisobdorlik indeksida 5 pog'onaga ko'tarildi. Mana ko'ryapsizmi aziz talabalar? Mana bunday tarmoqlarni har birini ana shu jahon hamjamiyatida buni taqqos qilinadi, ko'rsatkichlari aniqlanadi va aniqlangandan keyin buni qanday darajada ijobiy tomongami yoki salbiy tomongami degan masala turadi. Mana shuning uchun mana korrupsiyani nazorat qilish indeksiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, mana bir pog'ona ko'tarilgan. Mamlakatimizda mana shu borada olib borilayotgan sa'y-harakatlarni prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan qonunchilik va boshqa hukumat tomonidan olib borilayotgan xatti-harakatlarni olib boradigan bo'lsak, korrupsiyaga qarshi kurashish mamlakatimizda eng katta oldingida turgan muhim vazifalarimizdan biri bo'lib bormoqda. Bundan tashqari, azizlar, Jahon adil sudlov loyihasining huquqiy ustuvorligiga indeksidagi korrupsiyaning mavjud emasligi indeksida O'zbekiston 128 davlat o'rtasida 89 o'rinni egallagan. 2019-yilning sentabr oyida e'lon qilingan 2018-yil bo'yicha Jahon bankining boshqaruv sifati indikatorlarining korrupsiyaga tegib turish indeksida O'zbekiston 209 davlat orasida 28.10 ball bilan 183 o'rinni egallagan. Bir pog'onaga ko'tarilganligini ko'rishimiz mumkin. Muhtaram talabalar, mana ushbu yilimiz mobaynida mana shu korrupsiya masalasida mamlakatimizda juda prezidentimiz tomonidan, hukumat tomonidan juda katta-katta qarorlar, qonunlar qabul qilindi. Buni bartaraf etish, ayniqsa mana tibbiyot sohasida, ta'lim sohasidagi mana shunday noqonuniy harakatlarga chek qo'yish masalasida harakatlar amalga oshirib borildi. Ko'rib turibsizki, bugungi kunda bu natijadorlik o'zini samarasini ko'rsatib boryapti. Nimaki aholining ishonchiga, aholining ishonchini oqlashda, ularni jamiyatni to'g'ri yo'ldan borishlikda noqonuniy harakatlarni oldini olish mamlakat oldida turgan eng katta ustuvor vazifalardan biri bo'lib hisoblanadi. Shu bilan mana bu yerda suveren kredit reytinglari beriladi, biznes yuritish indikatsiyasi beriladi, inson kamoloti indeksi beriladi, BHTning mamlakatlarga xos xatarlarni tasniflash tizimi, statistik salohiyat indeksi, matbuot erkinlik indeksi, iqtisodiy erkinlik indeksi, elektron hukumatni rivojlantirish indeksi, huquq ustuvorligi indeksi, logistika samaradorligi indeksi,
Jahon mamlakatlari demokratiyasi indeksi, korrupsiyani qabul qilish indekslari mana yuqorida ko'rsatkichlari bilan birini ikkinchisiga solishtirgan holatlarda natijadorligini bizga ko'rsatib boryapti. Albatta bu masalalarda O'zbekiston ham o'zini faolligini ko'rsatmaydigan bo'lsa, bu bizi olib borayotgan mamlakatimizda demokratik huquqiy jamiyat quryapmiz deymizmi, lekin bu natijasizlikka duchor bo'lib qoladi. Buning uchun mana bunday indekslar yuqori ko'rsatkichlarni egallab borar ekanmiz, albatta mamlakatimiz oltin qorab rivojlanib borayotganligini dunyo hamjamiyati mana tan olgan, bundan keyin ham tan olib boradi. Muhtaram talabalar, ushbu ma'ruzamizga mohiyati, mazmunini olib boradigan bo'lsak, barcha tarmoqlarda O'zbekiston Respublikasini mana yuqorida ham ta'kidlab o'tdikki, xalqaro siyosiy maydondagi nufuzini ortib borishida mana shunday indekslarni o'rni juda katta rol o'ynaydi. Muhtaram talabalar, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Ushbu mavzuni o'z bayoniga etdi. Bundan tashqari muhtaram talabalar, ushbu fanimiz ham eng so'nggi mavzusi bilan bugun tanishib o'tdik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.